Ya'ni o'sha maqsad bilan orzuni farqi. Mana, ishonmaysiz, judayam ko'p kelin kuyovlar, yangi kelin kuyovlar kelganda aynan maqsad va orzu deymiz, shu mezoni bilan juda ko'p uchrashadi. Aytishadiki: "Voy, manga, bilasizmi, qanaqa rasmlar chizib beruvdilar yoki nimalar va'da qiluvdilar", yoki kuyov ham aytishi mumkin: "Voy, man tili jag'i yo'q deb o'ylovdim, muloyim deb o'ylovdim, chaqqon deb o'ylovdim, boshqacha ekan u". Ya'ni reallikda ko'p narsa boshqacha bo'lishi mumkin. Ya'ni mana buni ham o'zini deylik bor. Mana agar o'sha maqsad noreal bo'lsa, u orzuga aylanishi mumkin. Ya'ni real bo'lishi kerak. Ya'ni masalan, deylik, bolam, deylik, sportchi bo'lishni xohlayman desa, u uni o'sha fizik strukturasiga, o'sha sog'lig'iga deymiz, uni, deylik, ma'naviyatiga, oilamizdagi o'zi qo'yilgan ma'naviyatga to'g'ri kelishi kerak va aynan sog'lig'iga ham to'g'ri kelishi kerak, u real bo'lishi kerak. Yoki kimdir aytadiki: "Bolam buyuk kompozitor bo'lishini xohlayman", unaqalarni ham ko'rganman. Lekin bolada haligi, man o'zim musiqa maktabida o'qiganman, haligi слух degan narsa deyiladi, o'zi musiqiy yo'nalishi, o'zini kerak bo'ladigan qanaqadir mezonlari bor, unaqa narsa bo'lmaydi. Yoki kimdir aytadiki: "Bolam judayam katta biznesmen bo'lishini xohlayman". Bugun juda ko'p shu narsa. Lekin mana biz ishlaymiz, bizani ishlaydigan yo'nalishimiz bittasi o'sha biznes struktura bilan ishlaymiz. Uni o'zini, bilasizmi, masalan, davlat strukturasini o'zini bitta mezoni, qolipi bor, biznes strukturani o'zini va qaysidir bolada tegi biznes strukturada ishlashga tug'ma sifat bo'lmasligi mumkin yoki keyin shakllangan sifat bo'lmasligi mumkin. A kimgadir aynan biznes struktura osonroq, a davlat strukturasi qiyinroq bo'lishi mumkin.